buxoro viloyat hokimligi hamda ikkinchi sektor tomonidan buxoro shahridagi to'qimachi dehqon bozorida tashkil etilgan go'sht mahsulotlari yarmarkasi karantin qoidalariga rioya qilingan holda amalga oshirildi mana xalqimizga hozir shu pandemiya davrida arzon bir murakkab davrda shu arzon mahsulot yetkazib berib ularni bir kayfiyatini ko'tarish maqsadida tashkil qilingan xalqimiz juda mamnun mana kelib bemalol arzon qirq besh ming so'mdan go'sht mahsulotini xarid qilib olyapti yarmarkada arzonlashtirilgan go'sht sifati va savdosi ikkinchi sektor xodimlari tomonidan nazoratga olindi mazkur yarmarkaning tashkil etilishi fuqarolarda ko'tarinki kayfiyat uyg'otdi xarid qilgan go'shtim juda sifatli ko'rinib turibdi mana yaxshi и unaqalarimiz ham yaxshi mana sotuvchilarimiz ham yaxshi hammasi unaqaga rioya qilgan juda xursandman xuddi shunday go'sht mahsulotlari yarmarkasi buxoro shahridagi markaziy dehqon bozorida ham tashkil etildi markaziy bozorga to'qimachi bozoriga yoshlik bozoriga shimoliy bozorga va sharq bozoriga fermer xo'jaliklarimiz tomonidan har kuni ikki yuz kilogramdan go'sht mahsulotlari yetkazib berilmoqda qirq besh ming so'm mol go'shti sotilyapti ham arzon ham sifatli bundan tashqari mana qishloq xo'jaligi mahsulotlari arzon sifatli mahsulotlar yetkazib beryapti baryerlar orqali savdo qilish juda yam yo'lga qo'yilgan bu kabi yarmarkalarni ko'plab tashkil etish rejalashtirilgan madrahim turdiyev abdulla rajabov buxorodan